sochlaring mening qo'limda. Hajimlab o'paymi yo tarab ochay? Sir deb saqlaganing mening qo'ynimda. Sir deb saqlayinmi yo yelga sochay? Sir deb saqlaganing mening qo'ynimda. Sir deb saqlayinmi yo yelga sochay? Sochilgan sochingdek sochilsa asling, anor yuzlaringni kimga tutasan? O'zing-ku ularda vafo yo'q deding. Ularni tag'in kutasan? O'zing-ku ulardan vafo yo'q deding. Nimaga ularni tag'in kutasan? Ochilgan qo'ynimda to'lg'angan taning, ko'ngildan hech bir hid yetkazmasang, menga yaqinlashma ey tirik bo'lsang. Sevdim deganlaring yolg'ondir seni. Ochilgan qo'ynimda to'lg'angan taning, ko'ngildan hech bir hid yetkazmasan. Menga yaqinlashma ey tirik bo'lsang. Sevdim deganlaring yolg'ondir sening. Sevdim deganlaring yolg'ondir sening.